Xo'p, assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli mijozlar. Bugungi ishimiz eski modeldagi Artel televizor 2014-yilda chiqqan T1 modeldagi Artel televizorini ekranini mana shunaqa ekan ekrani. Mana bu yerda ekrani singan yangi modeldagi Shivakiga o'tkazmoqchi bo'lyapman. Mana shu singan ekranni o'rniga mana Artelni ekrani tushadimi, nima deb o'ylaysizlar? Smart qilib bermaysanmi? Men bo'lganimda smart qilib berardim deydiganlar bor-ku. Bir maslahat berib yuboringlar, endi tushunmasak bunaqa narsalarga. Artel T1 ekrani 2025 yangi model Shivaki. Mana bu ekranning o'rniga tushadimi, yo'qmi? Biron narsa deb yuboringlar. Rahmat.